ruxsat eting shayxim kel yunus kel <laughs> bu jalol dalasidan tezroq o'tish uchun nega jahd -e qilmayapsan senga bu yerda uzoq qolinmaydi demaganmidik qani <laughs> gapir <laughs> nima demoqchisan shayxim ma'lumki eshitgan lekin eshitmagansiz ishonchingiz uchun qancha minnatdor bo'lsam shuncha ozdir qo'lga minnatdorlik <laughs> bildirilmaydi xo'sh yana nima demoqchisan bunday holga tushganida kishi minnatdorlikdan boshqa nimani tuyishi mumkin shayxim mening qo'rquvim sizlarning eshitishingiz hamda ahli oilangizning xafa bo'lishidan edi bularga sabab bo'lishning o'zi g'azabga loyiq bo'lishga yetmaydimi bu mishmishning manbasi qayerdan ekanini boshida bila olmadim. bunday bo'xton so'zlar qayerdan chiqyapti keyin anglab yetdim nihoyat bildim albatta bildim shayxim inkor etsa ham qabul etsa ham bildim ammo qosim afandi nima uchun nima sababdan bizni o'ziga dushman deb biladi buni bilmayman nimalar deyapsan qosim afandi bu yer qanday joy demadi. u dargohda yaxshilikni berkitib ustimga yomonlikdan parda tortar ekan, men tilimda zikr bilan bergan vazifangizni bajarish bilan band dedim. ertalabdan yo'lga tushaman tilimda zikr kun botganida qaytaman qanday buyurgan bo'lsangiz xuddi shunday tilimda zikr menga yo'limni ko'rsatganingizda yo'limni taniganman yo'limda yurishdan boshqa amalim yo'q tilim ular singari mish mishlarga mashg'ul bo'lishdan band har doim zikrda suv meshining bandi yelkamga yopishib quyoshning tig'i ostida yara hosil qilgan yaramning og'rig'idan hatto yotolmayman lekin yana suv idishimni yelkamga ortib yo'limda davom etaman biror kishiga buni ko'rmayapsizmi biror malham bering men nima ahvoldaman deganim yo'q shayxim og'iz ochib hech kimga shikoyat qilganim yo'q shikoya qilish ham shikoyat qilishdir shayton tilingni ostiga joylashib olib shikoyat qilmayapman deb aytdiradida shikoyat qildiradi madomiki biz bergan vazifa seni bunchalar charchatayotgan og'rintirayotgan shikoyatlarga undayotgan ekan unda faqirxonamizdan chiqib ket undan keyin na yuzingni ko'rishni na ovozingni eshitishni xohlaymiz خانه باری که یونس افنده که دقال خانه کلا اینک چه گه آزار اون گه نظر داره